Okay, jollarim, abeshini nada isponlayat dediyu. Mana o'sha BYD Hanida. Protiv Malibu Premier. Bitta g'o sizlarga start beramiz. O'zingizlar ko'rasizlar. Siz? 1 2 3. Voy! Ah, bo'ldi, yo'q ketdi BYD Han. Boraganimizga. Premierga boragan hangi. Okalarim tan olish kerak, men bu jinni ekan haqiqatdan. Yo'q ketdi, ikkita kishi bo'lmasa mashinada. Qolib ketdi.